Хабарингиз бор, күні кече Узавто Моторс компаниясы эң харидоргер болген автомобиллер Nexia, Spark, Cobalt, Lacetti-ні сотыш бойыча аризалар қабул қылышны жори елінің 20 декабрыдан 2022 елінің 1 февралі кече тоқтаткен еді. Бүнге ярым өткезгечілеріні еткезіп берішті узылышлар асоси сабап сфатыды көрсетілді. Бүгін есі компания ена бір байонат білен чықты. Үнге кора Узавто Моторс 2021 ел 5-17 декабрды ishlab chiqarilgan Nexia, Cobalt va Lacetti avtomobillarini chaqirib olish dasturini e'lon qildi. Kompaniya axborot xizmatining xabar berishicha, bu chaqirib olish dasturi avtomobillarning orqa oyna isitish tizimini tekshirish zarurati bilan bog'liq. Barcha ishlar Uzavto Motors xodimlari tomonidan dilerlik markazlarining servis xizmatida ishlab chiqaruvchining mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi aytilmoqda. Uzavto Motors ishlab chiqarilayotgan avtomobillar sifati va mijozlar talabini qondirishni o'zining asosiy ustuvor vazifasi deb biladi. Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyati bosh direktori Bo Anderson bu kompaniyaga kelganida sifatni keskin oshirishini va har qanday kamchiliklarga mutlaqo murosasiz munosabatda bo'lishini e'lon qildi, deyiladi xabarda.